Assalomu alaykum yurtimizda hamda xalqaro maydonda ro'y berayotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr. Assalomu alaykum. Bugun ham e'tiboringizga dolzarb mavzulardagi lavhalarni taqdim etishda davom etamiz. Koronavirus bilan zararlanish holatlarining ortib borayotgani albatta barchamizni sergak tortiradi. 2021 yil 23 mart holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 119 nafarga ortib, 81678 tani tashkil etmoqda. Joriy yilning 10 fevral kundan buyon mamlakatimizda COVID-19 bilan bog'liq o'lim holati kuzatilmayotgan edi. Sog'liqni saqlash vazirligining bergan ma'lumotiga ko'ra 23 mart sanasida koronavirus infeksiyasini yuqtirgan bemorlardan biri vafot etgan. Bu esa barchamiz vaziyatga yanada jiddiyroq qarashimizni, belgilangan karantin va cheklov qoidalariga amal qilishimiz shart va zarur ekanligini ko'rsatadi. Albatta, Respublika maxsus komissiyasi tomonidan esa joriy yilning 1-aprelidan e'tiboran mamlakatimizda epidemiologik vaziyatning keskinlashuvini oldini olish maqsadida ommaviy tadbirlar hamda oilaviy marosimlar bilan bog'liq ayrim cheklovlar belgilandi. Ko'zda tutilgan o'zgarishlar haqida muxbirimiz G'ayrat Qurbonov batafsil to'xtaladi. Karantin choralari yumshatildi degani to'liq odatiy tartibga o'tildi yoki bo'lmasa virus ko'chqoronini yig'ishtirib biz bilan xayrlashib ketdi degani emas albatta. Yana oldingidek taralla bedod va befarqlik, hatto niqob taqish holatlarining umuman amaldan chiqarib yuborilganligi oramizda bu kasallik bilan bog'liq holatlar yana ortishiga olib keldi. Bu holatdan to'g'ri xulosa chiqarganlar bor, ammo to'y hashamlar, konsert tomoshalarining yanada dabdabali tarzda o'tishi virus tarqalishi uchun ham imkoniyat beradi. 1-apreldan bu jarayonlar qanday tartibda tashkillashtiriladi? 1-apreldan boshlab ommaviy yig'inlar yoki bo'lmasam shu to'y marosimlarida aholi sonini 100 dan ortmasligiga e'tibor qaratish alohida ko'rsatib o'tildi. Bunda mahalla idoralari, shu ichki ishlar xodimlari hamda aholini o'zini shu faollari bilan birgalikda to'y bo'ladigan yoki har xil marosimlar bo'ladigan joylarga chiqib tushuntirish ishlarini o'tkazish ta'kidlandi. Ijtimoiy masofani saqlash qoidalariga, shaxsiy gigiyena qoidalariga, dezinfeksion vositalar bilan ishlash qoidalariga amal qilinishi va niqoblarda bo'linishiga ahamiyat berilishiga e'tibor qaratiladi. Shuningdek, maxsus komissiya qarori bilan teatr, kino va konsert tomosha dasturlarini tashkil etishda ham bir qator cheklovlar joriy etildi. Konsert yoki teatr tomoshalarida ham 50% dan, ya'ni shu konsert zalini 50% aholiga xizmat ko'rsatishi belgilab qo'yildi. Ya'ni oraliq masofani saqlash kerakligi, o'sha o'rindiqlarda ham oraliq masofani saqlash kerakligi belgilab qo'yildi. Antiseptik va maskalardan tashqari boshqa savdo-sotiq ishlarini amalga oshirishlar ham taqiqlandi. Niqoblarda bo'lishi, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilinishi belgilab qo'yildi. 50% Xudo xolasiya esalomon o'tkazamiz. Har bitta o'rindiqni bittasini qoldirib, bittasini yopamiz. Qattiq nazoratga olamiz. O'sha insonlarga biz har 2 millatda o'sha paytda ham vazmani qaytarib turamiz. Ovoz yozish nimasini yozganmiz. Niqob bilan taqinglar. Hali karantin tugagani yo'q. Shunga rioya qilishni iltimos qilamiz. Har 2 millatda o'zimizni reklamamizni qo'yib turamiz. Tomoshaga kelayotgan aholini termometriya bilan o'tkazib, agar tana harorati ko'tarilgan aholi bo'lsa, ularni albatta cheklab, ularni kirgizmaslik hollari yana ta'kidlandi va har bir biletga shu maxsus belgi qo'yilganda, ya'ni sog'lom bo'lsangiz tomoshaga tashrif buyuring degan belgi sifatida qo'yilgan shu chiptalar tashkil etilishi ham ta'kidlandi. Har bitta san'atkor, har bitta ishtirokchisi testdan o'tadi. Shunda hollar bo'ldi, bir xillardan mana bo'lib o'tgan bo'lsa ham 6-7-dan chiqdi, ular bo'lib ketgan. Lekin biz ularni ham betga qo'yganimiz yo'ki, chunki 6 oy ichida kiritish mumkin emas ekan. Ular to'g'ri tushundi. Mana shu narsalar testimizda katta yordam beryapti. Mediklarimiz ham hammasi shu yerda o'tiradi, konsert boshidan oxirigacha. Oldindan belgilab qo'yilgan, shartnoma qilingan konsert tomoshalarining taqdiri qanday kechadi? Bu borada san'atkorlar va san'at saroylari o'rtasida o'zaro qanday kelishuvlar asosida tomoshalar tashkil etiladi? O'zimiz tomonidan, saroy tomonidan shu tashkilotchilarga endi imtiyoz qilib beramiz. Ularni ijarasida, ularni shu yerda to'laydigan pullariga biz ijara qilib beramizki, chunki bu konsertlarni o'tkazmasa, bu ikkinchi marta qo'yotgan xalq norozi bo'ladi. Chunki tomoshabinlarni yo'qotib qo'yamiz, odamlar ishonchidan chiqamiz. Yana bir masala, bugungi kunda maktablarning yopilishi bilan bog'liq holat ham ko'pchilikni qiziqtirmoqda. Bahorgi ta'til kunlari yana uzaytiriladimi yoki maktablar odatdagi tartibda ta'lim berishni davom ettiradimi? Agarda
aholimiz o'rtasida, ya'ni o'quvchilar o'rtasida kasallik namunaqa keskin darajada ko'tarilishi kuzatilsa, ya'ni 3 va undan ortiq holatlarda bir sinfda ro'yxatga olinsa, albatta bu ushbu maktablarni yopish yopilmaslik holatlari respublika o'sha maxsus komissiyaga taqdim etilgan holda hal qilinadi. Bugun vaksina olishga tayyorgarlik jarayonlari ham mamlakatimiz hududlari bo'ylab olib borilmoqda va bu holat ham ko'pchiligimiz uchun qiziqarli mavzu. Tez kunlarda emlash ishlari bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. 65 yoshdan oshgan qariyalardan boshlash emlash shu reja qilib qo'yilgan bosqichma-bosqich emlashga kelishlarini so'rab qolaman. Davlat tomonidan tashkil etilayotgan emlash jarayonlari bepul bo'ladi. Albatta, har qanday tayyorgarlik va ehtiyotkorlik sog'lig'imiz garovi bo'lib xizmat qilishi aniq. Belgilangan qoidalarga amal qilishimiz esa nafaqat o'zimiz, balki butun oila a'zolarimiz sog'lig'i uchun ham muhim sanaladi. Agarki xavf-xatar ortga chekinmasdan turib, o'z bilganimizcha harakat qiladigan bo'lsak, bundan faqatgina o'zimizga ziyon qilgan bo'lamiz. Shuningdek, bugundan, ya'ni 24-martdan boshlab jamoat joylarida, shu jumladan yirik dehqon bozorlari va savdo majmualarida tibbiy niqobdan va antiseptik vositalardan foydalangan holda harakatlanish bo'yicha sanitariya gigiyena talablariga qat'iy rioya etilishi bo'yicha nazorat kuchaytirildi. 25-martdan boshlab esa kasallik klinik belgilarsiz yoki yengil shaklda kechayotgani sababli uy sharoitida davolanayotgan bemorlar salomatligi nazorati hamda davolanishni tashkil etish maqsadida zarurat bo'lgan hududlar birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalarida mobil brigadalar faoliyati qayta yo'lga qo'yiladi. Karantin cheklovlarini va sanitariya epidemiologik talablarni buzayotgan fuqarolar belgilangan tartibda javobgarlikka tortilishi, shu jumladan ushbu holatlarga yo'l qo'ygan mansabdor shaxslarga nisbatan qonun hujjatlari nazarda tutilgan qat'iy choralar ko'rilishi belgilandi. Ushbu xabar Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati tomonidan tarqatildi. Dasturimiz davom etadi azizlar. Ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari Toshkent viloyatining Qibray tumanida chiqindixonaga aylangan hududni rasmga olib izoh qoldirishgan edi. Xabar berilishicha, bu yerga Qibraydagi mahallalardan chiqindilar olib kelinib, ko'milmay to'kib kelinayotgan ekan. Shuningdek, internet foydalanuvchilari mutasaddilarning mazkur vaziyatga e'tibor qaratishlarini so'rashgan. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova ayni manzilda bo'ldi va holatni o'rgandi. Ijodiy guruhimiz bilan tasvirga olish ishlarini boshlashimiz bilan oldimizga Turkiston mahallasida yashayman. Shu yerdan har kuni ishga o'taman. Ahvolni qarang, deb shu atrofda yashaydigan fuqarolardan biri bizlarga yuzlandi. Bir necha yillardan beri mana shu ahvol mana shunaqa. Biz shaharda Toshkent shahrini mosirini mashinaga olib kelib tashlaydi. Nima demak, ega yo'qmi bu yerda? Ekologiya nima qilyapti? Bir xabar olish kerak-da. Har yili mana shu ahvol. Buni terib tugatish juda amr mahalda mana ahvolni ko'ryapsiz o'zlaringiz. Lekin bir yoqqa boshqarish kerak, bu ahvol bunday bo'lmaydi. Bu yerda dehqonlar dehqonchilik qiladi. Hammaga xalaqit beradi bu. Chirib irib ketayotgan narsa emas-da buni bir yoqqa hal qilish kerak. Atrofni siz ham ko'ryapsizmi? Uzoqdan bahor faslida ochilgan gullarmi deb ham o'ylab qolasiz. Ammo yaqiniga borib qarasangiz, oq, sariq, qizil, qora rangdagi yelim paketlar u chiqindilar uyumini ko'rasiz. 400 yilda ham chirimaydigan ushbu salfan paketlar yana qancha chiqindilarga guvoh bo'larkin. Achinarlisi, ushbu yerlar tadbirkorlar uchun bog' yaratish uchun ajratilgan ekan. Bog' qilyapmiz. Bog'da foyda ko'ramiz deb. Mana shuncha musor kelyapti, uchib. Har haftasiga 5 kun 4 kunda terib turamiz. Lekin mana buzarga ham yana chiqyapti, mazamiz bo'lmay qolyapti. Har kuni bir shamol bo'ladi, keladi yana. Bu yerga nok egilgan, olma, behi, shobdoli, yana anor bor, kasal tushyapti bularga ham. Bizlar ko'kirt tura olmayapmiz uni. Chiqindi xonaga 5-6 metr qilib zavor devor qilish kerak. Shunda bu narsa bo'lmaydi. Hozir bu ochiq bo'lgandan keyin, shob olib kelib to'kkandan keyin hammasi musorga uchib kelyapti. Gulsanamning ota-onasi fermer xo'jaligida ishchi bo'lib xizmat qilishadi. Ammo qizaloqning vazifasi erta tongdan tuni bilan shamol olib kelgan chiqindilarni yig'ib olish. 3 yildan beri yashaymiz. 3 yildan beri shu musor, musor terib charchadik. Kimga murojaat qilish ham bilmadik. Farzandlarim shu yerda yashaydi. Musorga teramiz kuniga. Shu shayda ishlaymiz. Musor uchib kelaveradi, yig'avoramiz. Kimga murojaat qilishni ham bilmay qoldik. Musor teruvchilarga boshlig'ing nomerini bersak, boshlig'imning nomerini bermayman deb qochib ketishdi. Parafan deysizmi, nimalardir deysizmi, perchatkami, anumi, maskami, hamma narsa bor bu yerda. Bitta salafan emas, hamma yo'q bor bu yerda.
Shu yerda yashovchilarning aytishicha Adirning narigi tomonida Qibray ekozamon mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli poligon joylashgan. Kuchli shamol u yerdagi chiqindilarni 2-3 kilometrgacha uchirib keladi. Natijada Adirlar bag'rining ahvoli mana shunday holatga kelgan. Biz ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi Qibray tumani inspeksiyasi mutasaddilari bilan bog'landik. Ammo yo'lda hali poligonga yetib bormasimizdan ba'zi qo'shtirnoq ichidagi shavvoz haydovchilar chiqindilarni yarim yo'lga tashlab ketayotgan holatga ko'zimiz tushdi. Assalomu alaykum. Bu yerga to'kib ketdingizmi musor? Yo'q, to'kkanim yo'q. Mineral o'g'it. Qo'ng bormikin desam, qo'ngmas ekan, musor ekan. Olib daraqqa to'kaman. Qayerdan keldi deb o'ylaysiz shuncha chiqindi? Chiqindi mana shunaqa noqonuniy yo'l bilan olib kelib tashlayapti. Noqonuniy yo'l bilan mana shunaqa o'g'lincha holatda o'sha chiqindixonaga kirishga o'sha bir belgilangan to'lovi bor, o'sha to'lovidan to'lashga qochadida olib kelib shu mana shu dala dashtga yo'l yoqazlarga tashlab ketishadi. Ularni kim nazorat qilish kerak? Bizlar nazorat qilamiz, mahalla qilish kerak, bizlar qilishimiz kerak. Tepasida bu nimani qazigan balchiqqa o'xshagan chiqindi bor. Agar biz hozir kelmaganda bu ham to'kardi. Mutaxassislar ma'lumot berishicha aslida usti ochiq mana shunday transport vositalarida chiqindi tashlashga ruxsat berilmaydi. Bundan tashqari poligonga faqat shartnomasi bor hududlardan keltirilgan chiqindilar qabul qilinadi. Ammo poligonni ham borib ko'rganimizda ahvol qoniqarli emas edi. Qachonki shamol tugaydi, shu aprel oyining 15-lardan keyin shamol to'xtagandan keyin bu salafonlarni terib bartaraf etiladi. Lekin ungacha hozir salafonlar ketma-ket teriladi, ketma-ket shamolda uchib ketaveriladi. Texnikalarning holatini ko'rib turibsizlar. O'sha chiqindilarni peshma-pesh rekultivatsiya qilmagan sababli o'sha chiqindilar uchib ketish holatlari, betartib yoyilish holatlari kuzatilmoqda. Buning uchun biz bir hafta oldin chiqindixona rahbariga ogohlantirish xati berganmiz. Bu vaqtda chiqindixona ish yurituvchisiga ma'muriy huquqlar huquqbuzarlik to'g'risidagi ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib jarimaga tortilgan. Ayni paytda poligonda 3 dona buldozer bor. Uning ikkitasi esa yaroqsiz. Chiqindilar saralanadigan maxsus joylarni ham ko'rmadik. Kuzdan boshlab bahor tugaguncha esadigan qattiq shamol har yili chiqindilarni xohlagan joyigacha uchirib boraveradi. Chunki atroflar to'silmagan. Ochiq ushbu muammo tez orada hal bo'lishiga o'zimiz ham ishonmay, manzilimiz tomon yo'l oldik. Ammo biz yana mavzuga qaytamiz. Lobar Mirsoatov va Ulug'bek Ulug'murodov yoshlar. Spirtli ichimlik odati kishining sog'lig'i, kundalik hayoti, mehnat faoliyatiga salbiy ta'sir o'tkazadi. Faqat shu bilan, demak, kifoyalansa, cheklanib qolsa mayli. Har holda ziyon kishini o'ziga yetadi, atrofdagilarga emas. Ammo ko'p hollarda spirtli ichimlik ichish ortidan o'zaro nizolar, qon to'kilishi yoki inson o'limi bilan bog'liq bo'lgan yakun topadigan ko'ngilsiz holatlar ham tez-tez qayd etilmoqda. Poytaxtimizning Uchtepa tumanida me'yordan ortiq spirtli ichimlik ichish oqibatida 2 shaxs o'rtasida o'zaro nizo yuzaga keldi va buning natijasida bir fuqaro o'rtacha tan jarohati oldi. 1971 yilda tug'ilgan Nozimjon ismli shaxs jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan bezorlik sodir etadi. Voqea Uchtepa tumanidagi kafelardan birida boshlanadi. Nozimjon bu yerda spirtli ichimlik iste'mol qilayotgan Muzaffar ismli boshqa bir fuqaro bilan tanishadi va o'zaro tortishib qoladi. Vaziyat mushlashuvgacha borib yetadi. Yo'l o'rtasida meni urib tashlab, keyin ikkita noma'lum shaxs meni yo'l chekasiga olib chiqib qo'ygan. Keyin bir yarim soat 40 minutlardan keyin o'zim turib, o'zimga kelib, uyimga yetib oldim. Oldimda 5 ta tishim singan. Tanimayman, o'sha kirgan payt o'zlari meni chaqirib, o'sha payt tanishganman. Bilmadim endi, yonimda pullarim bor edi. Telefonlarim bor edi, hammasi yo'q. Olib borilgan tibbiy ekspertiza xulosasiga ko'ra, Muzaffarning pastki jag' suyagi kuchli zarba oqibatida singan va sog'lig'ining uzoq muddatga buzilishiga olib kelgan. Shu o'rinda kuzatuv kamerasidan olingan kadrlarga e'tibor qarating. Kuchli zarbdan yiqilgan fuqaro yotgan joyida 10 daqiqadan ziyod vaqt davomida qolib ketadi. Biror kimsa yordam berishga shoshilmaydi. Hozir kunda Nozimjonga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi A bandi bilan tergov harakatlari olib borilmoqda. Xabaringiz bor, O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi qator tashkilotlar bilan hamkorlikda Bo'zatov iqtidorlarini kashf etadi shiori ostida o'tkaziladigan Respublika yoshlar ovozi festivalining hududiy kasting bosqichiga start bergan edi.
Festivalning Toshkent shahar bosqichi poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan yoshlar markazida bo'lib o'tdi. Ushbu casting jarayonlari bilan muxbirimiz Diyora Kamoliddinova tanishtiradi. Uch kun davomida bo'lib o'tadigan mazkur festivalda 6, 15 va 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan jami 100 dan ortiq yigit-qiz g'oliblik uchun da'vogarlik qilmoqda. Unda havaskor va professional ishtirokchilar baxshichilik va an'anaviy ijro, opera hamda estrada yo'nalishlarida bellashishmoqda. Bu konkursni hududiy bosqichlardan avvalroq Andijonda, Farg'onada, Namanganda bo'lib qaytdik. Keyin Toshkent viloyatini ham saraladik. Mas'uliyatli vazifani o'z zimmalariga olgan hakamlar hay'ati a'zolari jarayonlarni shaffof va haqqoniy baholashga harakat qilishmoqda. Biz esa shu o'rinda festivalda bevosita ishtirok etayotgan yoshlarning taassurotlari bilan ham qiziqdik. Sergeli tumanidan keldim. Yo'nalishim estrada yo'nalishi. To'g'risini aytsam, hayajon bor, albatta hammada bo'ladi, lekin hayajonni yengishga harakat qilmoqdaman, chunki yutishim kerak. Men musiqaga ishtiyoqim va o'zimni sinash maqsadida shu kastingga keldim. Ishtirokchilarni kuzatmoqdaman. Raqobat juda ham kuchli, lekin shunga qaramasdan qo'lgan kelgancha birinchi o'rinni olish niyatim bor. Albatta, har qanday festival yoki ko'rik tanlovda ishtirokchilarda o'ziga yarasha hayajon bo'lishi tabiiy hol. Sahnaga chiqib, jonli ijroda qo'shiq aytish ham odamdan yaxshigina dadillikni talab etadi. O'zining mohirona ijrosi bilan bizning e'tiborimizni tortgan 22 yoshli Madina Ro'ziboyeva ham ana shunday dadil ishtirokchilardan biri bo'ldi. O'zim maqomchiman. Yunus Rajabiy nomidagi Milliy musiqa san'ati institutida talabasiman. Qasa hayajonlandim to'g'risi. Baribir shuncha anaqa bu festivalga birinchi marta qatnashdim. Hali endi yoshlarni qo'llab-quvvatlash to'g'risi biz uchun endi katta imkoniyatlar ochilyapti. O'zimni ko'rsatib bildim degan umiddaman to'g'risi. Endi buyog'iga hay'at a'zolari bizga baho qo'yishadi. Hududiy bosqichlarda g'oliblikni qo'lga kiritgan ishtirokchilar Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'lib o'tadigan festivalning yakuniy bosqichiga yo'llanma olishadi. Albatta, bu kabi festivallar musiqa san'atiga mehr qo'ygan iste'dodli yoshlarni kashf qilish va ularni munosib rag'batlantirish uchun o'z samarasini beradi. Diyora Kamoliddinova, Ismoil Rahmatov, Yoshlar. Dasturimiz davom etadi. Bilasizmi, O'zbekistonda yetishtirilgan uzumlar dunyoning barcha mamlakatlarida sevib iste'mol qilinadi. Respublikamizda uzum yetishtirish va qayta ishlash borasida yetarli tajriba to'plangan. Ammo uzumchilik sohasi shunday tarmoqki, u mirishkor va bog'bonlardan doimiy ravishda yanada izlanishni, dunyoda qo'llanilayotgan yangi usullardan keng foydalanishni taqozo etadi. Respublika alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi tomonidan Toshkent viloyatining Qibray tumanida o'tkazilgan seminarda fermer va dehqonlarga tizimdagi yangiliklar haqida ma'lumot berildi. Mutaxassislarning aytishicha, hozirgi kunda respublikamiz hududlarida ekish uchun tavsiya etilgan qishloq xo'jaligi ekinlari davlat reyestrida 45 ta uzum navi mavjud. Xususan 2020-2021 yillar davomida sanoatbop uzumzorlar ko'lamini kengaytirish uchun 40 milliard so'm subsidiya ajratilgani tarmoq uchun yaxshigina moddiy ko'mak bo'ldi. Hozirgi kunda tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy qilishga 1 gektarga o'sha qo'yilgan asbob-uskunalarni sifatlilik darajasidan kelib chiqib 8 million so'mdan 12.8 million so'mgacha subsidiya beramiz. Siz uzum ko'chatini sotib olasiz yoki in vitro yoki zamonaviy usulda qo'yasiz. Masalan 6 million olishingiz mumkin, 7 million olishingiz mumkin. O'shani 4 million so'mga biz qoplab beramiz. Prezidentimizning Toshkent viloyatiga tashrifi chog'ida hududda 10 ming gektar yerga yangi uzumzorlar barpo etishga ko'rsatma berilgan. Demakki, bunday ekin maydonlari soni ortadi. Bu esa fermer va mirishkorlardan uzumchilik sohasining sir asrorlarini yaxshi bilishni, mahalliy dehqonchilik an'analarini zamonaviy usullar bilan uyg'unlashtirishni taqozo etadi. Bu ishda ustoz shogirdlik an'anasi ham nihoyatda zarur. Qibray tumanida tashkil etilgan o'quv amaliy seminari ham ayni maqsadlarga qaratilgan. Biz mana yangi uzumchilik yo'nalishini yaratyapmiz hozir. Shunga mana biz ham subsidiya kreditlar ajratishi eshitib xursand bo'ldik. Bu yerda tomchilab sug'orilish jarayonlarini yangi usulini ko'rdik. Mana biz ham shu yo'nalishda ketishga oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Qibray tumanida hozirgi kunga kelib 562 ming gektar yer maydonlarida tokzorlar barpo etilgan. Ushbu anjumanning uzum fermer mas'uliyati cheklangan jamiyati hududida o'tayotgani ham bejiz emas. Chunki mazkur fermer xo'jaligi uzum yetishtirish va uni qayta ishlashda yetarli salohiyatga ega. Bizda 20 gektar yerlarimiz bor.
Ундан 15 гектарда узум боғлар, 3 гектар манзарали боғ. Біз не фақат узум етіштірамыз, ва уну қайта ішлейміз, вино чықарамыз, ва узум шерді туристлерге уну харит қылышке тәкліп етамыз. 2 ил алдын біз имтиязлы кредит алдык, 4,5 миллиард сумге. Шо пулге біз Италиядан заманави ускыналар алып келдік. Шо асосыда біз 100 тонна узум қайта ішлеп, 70 тонна вино чыгарабыз. Узымчылык сахасында илмий изденишлер алып барыяткан алымлар, тәҗрибәле бағбанлар бу тармакта энди фаалият башлаяткан хәмкәсбләргә тоқ күчәтене экиш, парварышлаш хамда томчылатып сугарыш буенча амали күрсәтмәләр беришди. Демәк ки өзара тәҗрибә алмашылды, белмәгән савалларгә җавап алынды. Бу исә узымчылык сахасының билимдонлары көпәешигә, нәтиҗәдә мәхсулат сифаты ва турының ашчыга амил булады. Qishloq xo'jaligiga oid mavzuni davom ettiramiz. Vazir mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi boshlig'i viloyatlarda bo'lib, eksportbop qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish va tayyorlash bilan shug'ullanuvchi qator tadbirkorlik subyektlari vakillari bilan muloqot olib bormoqda. Ana shunday uchrashuvlardan biri Toshkent viloyati Zangiota tumanida tashkil etildi. Unda ta'kidlanishicha, hududlarda yetishtirilayotgan meva-sabzavot mahsulotlarini agrologistika komplekslari orqali aholi, fermer, dehqon xo'jaliklari va aholi tarmoqlaridan qabul qilib olish, professional saralash, kalibrlash, qadoqlash va markirovkalash maqsadga muvofiqdir. Sababi bugun eng ko'p mahsulot eksport qiluvchi Amerika Qo'shma Shtatlari, Avstraliya, Yangi Zelandiya, Xitoy, Janubiy Koreya va Chili singari davlatlari tajribasi o'rganilganda, eksport tizimini shakllantirishda asosiy e'tiborni mahsulotlarni kalibrlash, professional saralash va qadoqlashga qaratayotgani aniqlangan. Sodaroq qilib aytganda, xorijiy mahsulotlarning qadoqlari chiroyli, ammo sifati yuqori emas. Bizda esa aksincha, mahsulotlarning ta'mi a'lo, ammo qadoqlashga e'tibor berilmaydi. Bu esa eksportga ta'sir qilmoqda. O'tkazilgan muloqotda ham inspeksiya mutasaddilari tomonidan yetishtirilayotgan mahsulotlarni saralash, qo'shimcha sifatda quritish, sok, jem, pyure, sublimatsiya uchun muzlatkichlardan tashkil etish dolzarb masala ekanligi tadbirkorlar orasida keng targ'ib etildi. Dasturimiz davom etadi. Joriy yilning 22 martidan boshlab mahallalarda milliy qadriyatlarni mustahkamlash haftaligi o'tkazilmoqda. Haftalik doirasida poytaxtimizda fuqarolik jamiyatining muhim bo'g'ini sifatida mahalla institutining oilalarni mustahkamlash va aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashdagi o'rni mavzuida xalqaro ilmiy-amaliy konferensiya tashkil etildi. Qayd etilishicha o'tgan 4 yil ichida soha rivojiga doir 50dan ortiq normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Fuqarolar yig'inlarining jamiyatdagi mavqeyi va ta'sirini kuchaytirish maqsadida mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi tashkil etildi. Obod va xavfsiz mahalla tamoyiliga asoslangan yangi tizim joriy qilindi. Hozir mana joriy etilgan mahalla bay tizimida temir daftari, ayollar daftari va yoshlar daftari joriy etilgan. Aynan ayollar daftarini joriy etilishda biz mana 6,5 million ayollarimiz bilan suhbatlashdik va bulardan suhbatlar chog'ida eng qiynalgan birinchi navbatda yordamga muhtoj 400 mingdan oshiq ayollarimiz daftariga kiritdik. Shuni aytish kerakki, mana bugungi kunga qadar ishsiz ayollarimizni birinchi navbatda ish bilan ta'minlash, ularga moddiy qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirayotgan ishlarimizda mana hozir biz 35%dan oshdik, mana shu yordamlarda amalga oshiryapmiz. Mahallalar xalqining hayotini qanday o'zgarishlarga olib kelishini o'ylab ko'rishimiz kerak. Men o'zim Kanadada tug'ilib o'sganman. Shuncha yildan buyon O'zbekistonda yashayotgan bo'lsam, o'z ko'zim bilan ko'rganlarimni aytaman. O'zbekistonda bola tug'ilgandan boshlab voyaga yetgunicha va undan keyin ham mahalla tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Boshqa davlatlarda esa bunday tizim yo'q. Har bir oila o'z muammosini o'zi hal qiladi. Yana bir jihat, mahalla ahli yoshi ulug'larning fikrini qo'llab-quvvatlaydi. Ularning tajribalari esa oilalar totuvligi va yurt farovonligi uchun juda muhim. Konferensiyada shu kabi jihatlar e'tirof etilib, ilg'or tajribalar o'rganildi. Yakunda mahalla institutining oilalarni mustahkamlash va aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashdagi rolini oshirishga qaratilgan taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi. Madina Umarova, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Bugungi kunda ta'lim muassasalarida yoshlar orasida ekstremizm g'oyalariga berilishining oldini olish hamda ularni ilm-fan va kasb-hunarga qiziqtirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. O'zbekiston davlat jahon tillari universitetida jaholatga qarshi ma'rifat shiori ostida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy uchrashuvda ham ayni jihatlar xususida so'z bordi.
Bugun keskin globallashuv sharoitida yashayapmiz. Ayni davrda turli yot g'oyalar, islom dini niqobi ostidagi fitna va buzg'unchiliklar internet tarmoqlari orqali keng yoyilmoqda. Haqiqatni yolg'ondan ajratib olish esa o'quvchidan keng dunyoqarash, o'tkir zehn talab qiladi. Bunga ilm va kasb-hunar egallash orqali erishiladi. Qo'lida hunari bor ilmli insonni hech kim alday olmaydi. Hozir eng katta bizning maydonimizda bu internet. Lekin internetda adashmaydi. Internetda ehtiyot bo'linglar. Kim nima desa ishonmaydilar. Imom Buxoriy qanaqa qilib birinchi raqamli kitobni yozdilar? Imom Buxoriy hammaning ham gapiga ishonmadilar. Shuning uchun ham sahih deyildi hadislari. Har bitta gapni ildizini topib, o'shani haqiqatini anglab, keyin gapiradigan inson bo'lsak, dinda ham, hayotda ham, mana bu o'zimizni sohamizda ham eng kuchli inson bo'lamiz, xudo xolasa. Uchrashuvda millatlar aro totuvlik, diniy bag'rikenglikning mohiyati, ekstremizm hamda terrorizmning salbiy jihatlari, uning og'ir oqibatlari misollar bilan tushuntirib berildi. Jaholat insonni hech qachon saodatga yetaklamasligi, ilmsiz taraqqiyotga erishib bo'lmaslik ta'kidlandi. Eng zo'r biznes ilm. Bir paralelni ish bo'ltirasizlarmi? Bir para vaqtingizda hech qachon hisoblab ko'rganmisizlar? 17 minchaga to'g'ri keladimi? Qarang, 17 mingni soch o'rasiz-da ko'chaga olib chiqib. Darsdan ketib qolsangiz. Vaholanki darsda o'tirsangiz, mana shu yerda o'qituvchi bormi, yo'qmi? Yo'q, dekanatga borib bizaga dars o'tishsin deb. Ha? Yevropa sog'inmoqda. Yevropada yoshlarda ilmga qiziqish qolmayapti. Universitetlar bo'shab qolyapti. Masofaviy ta'limga o'tib ketyapti. Bizani O'zbekistonda xudoga shukr hali ham o'qishga kiraman deganlarning hajmi katta. Ilmga qiziqishimiz bor. Qo'qon olimpiadasi bo'ldi matematika bo'yicha. Yosh-yosh bolalar mashina yutib oldi. Sizlarni davringizga keldiki, mana shu ilmingizlar sizlarga o'z-o'zidan nima keltiradi? Daromad keltiradi. Aytilishicha, bugungi kunda O'zbekiston Davlat jahon tillari universitetida talabalar dunyo tillarini o'rganish bilan birga o'sha millatning madaniyati, tarixi haqida ham ma'lumotga ega bo'ladi. Bu esa yoshlar ongida bag'rikenglik xislatlarini rivojlantiradi. Shabab Al-Ahli Osiyo Chempionlar Ligasi uchun kengaytirilgan tarkibini e'lon qildi. Undan Jaloliddin Masharipov ham o'rin olgan. Yana bir hamyurtimiz Odil Hamrobekov esa bu ro'yxatga kiritilmadi. Shuningdek, jarohat sababli Aziz G'aniyev ham xalqaro maydonda jamoasiga yordam bera olmadi. Demak, navbat sport xabarlariga. 26-28 mart kunlari Gruziya dzyudo bo'yicha katta dubulg'a turkumiga kiruvchi turnirga mezbonlik qiladi. Ushbu musobaqada ishtirok etuvchi terma jamoamiz a'zolari hozirda Gruziyada bellashuvlarga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Nufuzli turnirda Sharofiddin Lutfullayev, Kemran Nurullayev, Muhriddin Tilovov, Davlat Bobonov, Diyora Keldiyorova hamda Gulnoza Matniyozova va yana qator mahoratli dzyudochilarimiz mamlakatimiz sharafini himoya qilishadi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Voqlar rivojini esa yangi davr ko'rsatadi. Yoshlar teleradio kanali o'z taqdimlarini davom ettiradi. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Omon bo'ling. Xayr.